qurilish jarayonida sifatsiz materiallarni ishlatilishi o'sha ko'proq foyda olish degan narsa bo'ladi-da. O'sha oladigan odamni manfaatidan ko'ra quradigan odam o'zining manfaatini ustunroq qo'yadi. Korrupsiya har qanday davlat va jamiyat rivojiga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatuvchi xavfli omil. Barcha mamlakatlarga tahdid soluvchi murakkab ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy hodisadir. Davlatimiz rahbarining korrupsiyaga qarshi kurashish faoliyatini samarali tashkil etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori asosida bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Shu boisdan qurilish bosh boshqarmasi tashkilotlarida ham korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha olib borilayotgan ishlar bo'yicha matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Aynan bugungi kunda qurilish sohasida yuzaga kelayotgan korrupsiyani oldini olish borasida nazorat tizimi tashkil etilgan. Bu nazorat tizimi nima degani bu? Nazorat tizimi bu ochiq, oshkor bo'lib, bunda har bitta jamoat faoli, ya'ni har bir shaxs o'z fikrini va qurilish borasida yuzaga kelayotgan o'sha noqonuniy qurilishlar va korrupsioner holatlarni aniqlash va aniqlangan holatlarni yetkazish borasida ishonch telefonlari tashkil etilgan. Va ishonch telefonlari orqali bu tizimga qo'ng'iroq qilishlari mumkin ekan va bugun shu brifingda mana shu borada ham ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldik. Unda 1-2 kunlik rohat uchun qurilishga bog'liq hujjatlarni qalbakilashtirish va amaldagi qonun qarorlariga rioya etmagan holda hujjatlar rasmiylashtirish jinoiy javobgarlikka tortilishi va jazo muqarrarligi ta'kidlab o'tildi. Yig'ilishda korrupsiya bo'yicha tashkilotlarda reyting baholarini berilayotganligi to'g'risida bildirib o'tildi. Bugungi kunda har birimiz uchun halollik vaksinasi muhim sanaladi va bu borada har bir tizimda, har bir sohada faoliyat ko'rsatayotgan xodimlar albatta korrupsiyaga qarshi kurashda birdamlikda harakat qilsa, o'ylaymanki, bugungi maqsadlarimizga erishgan bo'lamiz. Jamiyatdagi tinchlik, osoyishtalik, adolat, qonun ustuvorligi kabi ijtimoiy huquqiy qadriyatlarni buzilishiga sabab bo'luvchi korrupsiyaga qarshi kurashish barchamizning burchimizdir.